Assalomu alaykum, IT sohasiga ishtiyoqi baland, iqtidorli yoshlar. PDP akademiyasidan uzoq kutilgan Unicorn ta'lim grantiga bugun xudo xolasa start beramiz. Enfactor va PDP kanallarida, Enfactor platformasida bugun 10 avgust 21:00 da ushbu loyiha haqida batafsil ma'lumot beramiz. Ushbu loyiha iqtidorli yoshlarni yangi bosqichga olib chiqish uchun juda ham katta imkoniyatlar taqdim etadi. Ushbu loyihani o'tkazib yubormasligingizni tavsiya qilardim, chunki bu loyiha sizda ertaga kelajagingiz uchun juda ham zo'r turtki beradi degan umiddaman. 21:00 da Enfactor platformasida ko'rishguncha barcha savollaringizga javob beramiz. Rahmat.